Endilikda yo'l patrul xizmati inspektorlari kvadratga ajratilgan holda mahallalarda xizmat olib borishadi. Gap shundaki 2022-yilning 11-fevral kuni prezidentimiz huzurida xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlashning ustuvor yo'nalishlarini belgilash bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari tomonidan yo'l transport hodisalarini kamaytirish, yo'l infratuzilmasini takomillashtirish, raqamli texnologiyalar qamrovini kengaytirish, haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash tizimini tubdan isloh qilish bo'yicha bir qator vazifalar belgilangan edi. Unga asosan davlatimiz rahbari va vazirlar mahkamasining bir qator qarorlari qabul qilindi. Shu nuqtai nazardan Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ullari va Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga tashrif buyurib, Ichki ishlar vaziri o'rinbosarining farmoyishi asosida yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan to'g'ridan-to'g'ri tushuntirish ishlari olib borishdi. Ilgari qoidabuzarliklarga chora ko'rgan yo'l va undagi chorahalarni tartibga solib, odamlar bilan targ'ibot ishlarini olib borgan xodimlar yangi tartibga ko'ra endilikda mahalla raisi va profilaktika inspektori bilan hamkorlikda o'z yo'nalishi, ya'ni yo'l harakati xavfsizligiga rahna solayotgan muammolarni o'rganadi. Hududlardagi kriminogen vaziyatga qarab, aholi va transport vositalari soni, yo'llar uzunligi hamda ijtimoiy obyektlardan kelib chiqqan holda kvadratlarga bo'linib xizmatga jalb etilgan xodimlar, mahallada istiqomat qiluvchi qo'pol qoidabuzarliklar sodir etishga moyil insonlar, spirtli ichimliklar ta'sirida yoxud haydovchilik huquqi bo'lmay turib avtomashina boshqaradiganlar inspektorlar tomonidan qat'iy hisobga olinib, ular bilan alohida shug'ullaniladi. Shuningdek, yo'l sifati, unda o'rnatilishi lozim bo'lgan belgilangan belgilar singari kamchiliklarni mahalla faollari bilan birga bartaraf etish choralarini ko'radi. Mexanizmga ko'ra, yo'l patrul xizmati inspektorlarining xizmat sifati ballik tizim orqali baholanib, har chorak yakuniga ko'ra mahallalar qizil, sariq yoki yashil hududlarga ajratiladi. Bu kabi islohotlardan ko'zlangan maqsad xizmat sifatini yangi bosqichga oshirib, talofatlarga barham berish, o'lim, tan jarohati olish bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini kamaytirib, insonlarning roziligiga erishishdan iborat. O'quv mashg'ulotida mahallabay ishlash dasturi xodimlarga batafsil tushuntirildi.